Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Bugun Yaponiyada bo'ladigan GLPT, Yapon tili daraja testlari, ya'ni Nihongo Noryokushikenga qanday ro'yxatdan o'tish kerakligini ko'rsataman. Demak, Google ga GLPT 2022 deb yozamiz. Va Japanese Language Proficiency Test degan joyga kiramiz. Bu yil test 3-iyul kuni bo'lib o'tadi. Lekin ro'yxatdan o'tish 15-aprelgacha. Kimda-kim topshirmoqchi bo'lsa, 15-aprelgacha ro'yxatdan o'tish zarur. Demak, Taking the Test in Japan deganini tanlaymiz. Va bu yerda MyGLPT degan joydan ro'yxatdan o'tishimiz kerak. Kimda-kim oldin ro'yxatdan o'tgan bo'lsa, login qiladi. Biz yangitdan ro'yxatdan o'tamiz. Shaxsiy o'zingiz uchun bo'lsa, individualsni tanlaymiz. Yapon tili yoki ingliz tilida to'ldirish mumkin. Demak, biz ingliz tilini tanlaymiz. Ushbu ma'lumotlarga ko'z yugurtirib chiqib, pastda roziman degan tugmani bosamiz. Ushbu yerga o'z ma'lumotlarimizni kiritamiz. Demak, birinchi familiya va ism katta harfda yoziladi. Men bugun taxminan bir ism yozib ko'raman. Demak, ikkinchisi fuqaroligingizni tanlang. O'zbekiston. Ona tilingizni tanlang. O'zbek tili. Jins va tug'ilgan yil, oy, sana. Men 16 yoshdan kattaman degan joyga belgi qo'yamiz. Va manzilimizni kiritamiz. Bu Yaponiyadagi yashab turgan manzilimiz. Avvalo pochta kodlari kiritiladi. Keyin viloyat, ya'ni prefektura tanlanadi. Va to'liq adres yoziladi. Telefon raqamlaringizni yozasiz. Va pochta manzilingizni 2 marta yozishingiz zarur. Bu yerda esa kod qo'yishingiz kerak. Kodda katta harf, son va mayda harflar bo'lishi kerak. Kodni unutmang. Demak, yozgan ma'lumotlarni tasdiqlaymiz. Demak, ushbu ma'lumotlarni biz kiritdik.
Endi esa ro'yxatdan o'tish tugmasini bosamiz. Demak, bizning pochta adresimizga xat yuborildi. U yerni kirib ko'ramiz. MyGLPT'den xat ketdi. Demak, buni ochib bu yerdagi linkga kiramiz va bo'yna qo'ygan kodimizni teramiz. Demak, yana bir marta pochtamizni ko'ramiz. Yana bitta xat keldi. MyGLPT ve bizge MyGLPT'den ID geldi. Ushbu ID'ni olamiz. Hamda login qilishda ishlatamiz. Demek MyGLPT'ga login qilish uchun hatta kelgan ID'ni qo'yib o'zimizning password yani kodumuzu teramız. Ve login kılamız. Demek biz MyGLPT'ye ro'yxatdan ettik. Bu yerden endi qaysi darajaga topshirmoqchi bo'lsak, o'sha yerga ro'yxatdan o'tishimiz zarur. Demek biz examination application degan joyni tanlaymiz. Individual özümüz için ve ushbu ma'lumotlarni ko'rib chiqib roziman tugmasi bosiladi. Demak, qaysi darajaga bermoqchisiz? N5 dan N1 gacha bor. Keling, biz N4 ni tanlaylik. Qaysi hududda topshirmoqchisiz? Hokkaido, Tohoku yoki Kanto? Biz Kantoni tanlaymiz. Va bu yerga rasmingizni yuklashingiz zarur. Rasm elektron shaklda qanday bo'lishi bu yerda ko'rsatilgan va rasmni tanlaymiz. 480 ga 640 piksel bo'lish kerak. Demak, surat yuklashga harakat qilib ko'ramiz. Hozircha men o'z rasmimni yuklab ko'raman. Demak, rasm qabul qilindi. Tasdiqlaymiz. Demak, yana bir marta kirgizgan ma'lumotlarimizni ko'rib, qizil belgi qo'yilgan hammasini to'ldirishimiz shart. Demak, necha soat yapon tili o'qigansiz, deyapti. 300-400 soat taxminan. Ushbu sertifikatni nima uchun ishlatasiz? O'qishga kirish uchun. Misol uchun. Va hozir nima ish qilasiz? Qayerda ishlaysiz, o'qiysiz? Belgilash kerak bo'ladi. Demak, yapon tili maktabini tanlaymiz. Endi esa to'lovni amalga oshirish uchun mana bu pastga to pay test free degan joyda bosishimiz kerak bo'ladi. Demak, N4 darajasiga Kanto hududida test topshirishga rozimisiz deyishadi. Demak, test narxi 6500 yen. Uni kredit karta yoki kombini
Yaponiyadagi 24 soatlik do'konlardan to'lash mumkin. Family Mart, Lawson, biz Lawson'ni tanladik. Instov va hokazo. Kim to'laydi degan joyga ism sharif kiritiladi. Demek, payment and convenience store degan joyda tanlashimiz kerak bo'ladi. Hali to'liq yakuniga yetgani yo'q. Yana bir marta ko'rib chiqib apply deb bossak, demak, ma'lumotlarimiz qabul qilinadi. Topshiramiz. Demak, qabul qilindi. Va to'lovni amalga oshirish uchun xat yuborildi deb yozilyapti. Demak, pochtamizga kelgan raqamni Lawson'ga borib, to'lovni amalga oshirsak bo'ladi. Kim topshirmoqchi bo'lsa, demak, 15-aprelgacha ro'yxatdan o'tish kerak bo'ladi. Ekzamen 3-iyul kuni bo'lib o'tadi. Hammaga omad tilaymiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat.